70 000 kilometre yürüttü. Şimdi atıya 2003 yılı işler çıkarılıyor. Kiraskeleri toza. Hala motor açılmıyor. Boşladı. Daha olası Qo'qon maşını bozordan. Oq rangda 97 yılı işler çıkarılıyor. Tek oyu. 500-600 pulu borgi 3 oyga variantga chiqaradi. Faqat Farg'onaga bo'laradi. Buni 99-yil ishlab chiqarilgan. 99-yil ishlab chiqarilgan Bardavoy rangda mana ko'rib turibsizlar. Sizlar yo'llarda buni ham ko'p variantlari bor. Variantlari bor. Nech pul beramiz bunga oldin? 800 dollar puli borga. 700-800 dollar puli borga 3 oyga. 3 oyga variantga chiqariladi. Farg'onaga. Faqat Farg'ona viloyatiga. Bo'laradi. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlarim. Bugun Xudo xolasa 2-mart Qo'qon mashina bozoridan videolar qilib tayyorladik. 500-600 minggacha puli borga variantga chiqarganlarni olganmiz. Hamyonbop qilib, ro'zg'orbop qilib, qismi faqat ro'zg'orboplari bo'ldi. Sizlarga naqd ko'rinishdagi tezkor zo'r chiqdi. 2003-yildan 70 000 kilometr yurgan haftiga. Uni ham ko'rasizlar, kiraskalari toza radnoy holatda ekan. Lakni bosamiz, keyingi qismlarga hamma mashinadan qilib Xudo xolasa olib kelamiz. 3 kod bilan 610. Aziz obunachilar, tekolardan boshladik. Xudo xolasa Qo'qon mashina bozoridan oq rangda 97 yilda ishlab chiqarilgan tekoyimiz. Kiraskalari qanaqa aka buni? Kiraskasi usti pulni asbij qilingan. Ha, usti bo'lgan ha pulni asbijit. Ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan. Motorlari qanaqa? Motorlari zo'r. Motorlari zo'r. Uni oldilar. Motor Hadavoy. Xo'p, motor holati mana ko'rib turibsizlar, akkumulyator holati. Oldilar ko'rinayotgan bo'lsa mana. Xo'p. 97-da bu. 97-yil. 97-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, balonlarning mana holati. Korobka nechtalik deyiladi? 5 talik korobka. 5 talik luks. Eshik holati lilolim polik chexullar qilib qo'yilgan. Mana salon patologlari mana chiroyli qilib qo'yilgan. Stokalarigacha kojinnik. 700 ming yurgan. 5 talik korobka lilolim polik chexol qilingan. Bu qizil signalmi? Yo'q, orqa nimani ochgani? Bagajni. Ha, bitta bossa ochilar ekan. Bitta bossa bagaj ochiladi. Mana arqa salon ko'rinayotgan bo'lsa. Zapaskalari bor ekan-a? Zapaskasi yo'q, diskasi bor, ha, bor, beramiz, zapaskalarini qilib beramiz. Qilib beriladi. Zapaskadan kirat balon kulishlarigacha beriladi, bor. Bo'laveradi. Mana salon. Xo'p. Nech pul deyapmiz endi buni narxini aka? 1800 dollar baho aytyapmiz, kam etib beramiz. 1800 kami bor. Kami bor. Kelishtirib beriladi, Xudo xolasa. Variantchi variant. Variantlarga 5-600 dollar puli borga 3 oygacha Farg'ona viloyatidan bo'lsa, aytgan beraveramiz. Farg'onaga faqat. Faqat Farg'onaga ham. 500-600 puli borga bir 3 oyga qilib beraveramiz. 3 oygacha beraveramiz. Bo'ladi. Yana mashinamiz bor, mana 2 ta. Yana bundan tashqari 2 ta bor. 2 ta bor, mashina 2 oq. Bir qatorimda ko'rsatib qo'ysiz ularga. Bo'laveradi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying bunga. 91lik 118 91 13 raqamlarga telefon qila olasizlar do'stlar. 500-600 puli borga 3 oyga variantga chiqaradi, faqat Farg'onaga bo'laveradi. Keyingisi mana buni 99-yilda ishlab chiqarilgan. 99-yilda ishlab chiqarilgan Bardavoy rangda mana ko'rib turibsizlar. 20-30% kraskasi bor. 20-30% kraskasi bor buni. Motorlari? Motor zo'r. Zo'r a? Akkumulyator yangi. Xo'p, oldilari mana ko'rinayotgan bo'lsa. Mana zavodchiga germetikalardan turibdi oldilari. O'zini germetikasi. 99-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Xo'p, balonlari mana holati, zavodskoy diska balon yaxshi, yangi holatda. Bunda korobka nechtalik? 5 talik bunisi ham. Bu ham luks. Lilolim polik chexol ko'rib turibsizlar. Xo'p, ichlari mana stokalar joyida turibdi. Xo'p, yurgani 418 ming yurgan. 5 talik korobka. Xo'p, zavodskoy pechat. Mana orqa salon. Bagajni ochaymi buni? Ko'rsatib ber.
yuqorida o'y rangda. Mana orqalari ham davriy holatda turib, ichlari sepilmagan. Qozonlari radno holatda, xudo xolasa mana choklari joyida turibdi. Mashina butun ekan, ha? Butun mashina. Hop, rasod qilmasdan minadigan mashina, xudo xolasa. Bunun narxi nech pul endi aka? Bunun narxini 2200 baho aytyapmiz, kam aytib beramiz. 2200 kami bor. Kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Buchi variantga chiqadimi yo? 1000 dollar puli borga, buni ham beraveramiz. 3 oyga. 3 oyga buni ham. Kelishilgan holatda 1000 dollar puli borga. Baho berishmadimi sir bo'lmasa naqdga? Buni o'tgan chorshanba olib chiqqanimizda 1600 dollar qilishgan. 1600 qilishdi naqdga. Naqdga qilishgan, bermaganmiz, qo'shilib qolsa beraveramiz. 1000 dollar puli borga variantga chiqaradi. 3 oyga kelishilgan holatda. Telefon raqami bunga 91lik 118 9113 9113 raqamlarga telefon qila olasizlar. 97-chi. Aziz obunachilar, 97-chi yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi barda o'yrangda tek o'yimiz. Ko'rib turibsizlar, zavodsko diska balon. Kraskasini qanaqa deymiz? Kraskasi 50% bu ham. 50%? 50% kapotda, qanotida? Kapot qona. Orqada bor. Orqa kirilovda? Motorlar yaxshimi? Motor zo'r, 5 talik karoka, Lucas. Xo'p, 5 talik karoka 97 yil, o'g'lilari butun ekan-a, xudo xolasa. Yaxshi mashina, butun bo'ladi. Akkumulyator holati zo'r. Akkumulyator motor yemaydi. Moy yemaydi motor. Moy yemaydi motor. Xo'p, balonlari mana holati. Ishi holati 5 talik karoka, lilolim poli chexullar qilib qo'yilgan. Xo'p, 595 ming yurgan. Zavodsko pechat. Chokida turibdi. Mana arqa salon. Hop. Mana qozonlari do'stlar. Choklari joyida radno holatda turibdi qozonlari ham. Salom yana. Hop, tanirovka qilib qo'yilgan. Buning narxi nech pul? Buning narxi 2000 dollar. 2000 dollar kami bor. Kami bor. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib yo'lda aka, buning ham shu variantlari bor. Variantlari bor. Nech pul beramiz bunga oldin? 708 dollar puli borga. 708 dollar puli borga 3 oyga. 3 oyga valyutaga chiqaraveramiz. Farg'onaga. Faqat Farg'ona valyutaga, ha. Bo'laveradi. Faqat Farg'ona valyutaga beramiz. Buni bermaganmiz qancha naqdga? Buni 1400 dollarga bermadik. 1400 ga naqdga bermadik. Bermadik. Qo'shilsa beramiz. Qo'shilsa beraveramiz. Bo'laveradi. Telefon raqami bunga? Bunga ham o'sha 91lik. 91lik 118 9113 9113 raqamlarga telefon qila olasizlar. Mana shu yerda mana 3 ta bor ekan. Variantga chiqadi do'stlar. Bu sizdan emasmi? Yo'q, bu sizdan. Yili nechchi buni? 96-yil yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi tik o'yimiz. Hozir ma'lumotlarni beramiz. Xo'p, balonlari mana holati. Kraskasini qanaqa deymiz aka? Asbijit bo'lgan bir qator deyishdi. Oldi yopiqmi? Chiqot. Chiqmi? Motorlar yaxshimi aka? Ha, motor yaxshi. Akkumulyator holati, oldilari. Motor rasxoti yo'q. Radiator yangi ekan, ha? Mana balonlarining holati. Xo'p, salon do'stlar, mana eshik holati, lilolim poli chexol bar. Xo'p, magnitofonlar bor. Karobka nechtalik? 4 talikmi? 5 talik. Bagajda olsak bo'ladimi aka? Ochib bering, ko'rsatib bering.
Xo'p, qozonlari mana ancha-muncha shunday qilib qo'yilgan. Kiraskasi strashni emasmi aka? Butun ham dog'lasa? Narxi nech pul? 1700 dan tushib beramiz. 1700 kami bor, kelishtirib beramiz-a. Baho berishgandir, agar sir bo'lsa. Birinchi bozor. Variantchi aka? Shu 1200 bersa qolganini bir ikki oyga beraveramiz. 1200 dollar berish kerakmi sizga? Qolganini bir ikki oyga qilib berish kerak ekan. Telefon raqamingiz aka? 90. 90lik? 585. 0199. Qayerdiki mashina hozirda? Bog'dodda. Bog'dodda mashinasi. Bo'laradi, bozoringizni bersin. Yili nechchi buni aka? 98. 98-yilda ishlab chiqarilgan mana bardovoy mashina, lekin yaltirlab turibdi. Balonlari yangi. Kiraskasini qanaqa deymiz? Kiraskasi bor. Bir qatormi? Ha. Bo'lgan. Motorlari qanaqa? Motorlari yaxshi, xadavoylar. Ustini o'zing sachib qo'yilgan. Ha, ustini o'zi. Motor xadavoylari yaxshi. Motor ichkisi. Ha, ichlari butun. Mana zavod suv germetika. 98-da. Ha. Motorlari yaxshi. Xo'p, balonlari mana holati zavodskiy diskka balon. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, korobka nechta bunda? 5tali. 5tali luks eshik holati, linoleum chekol. Xo'p, 5tali korobka 631 ming yuribdi. Mana patolovlari chiroyli qilib qo'yilgan. Bagajni bir ko'rsatayim. Ochib yuboraman. Avtomat bagajni. Bu? Shuni aytib o'tdi. Zapaskalar turibdi. Ancha-muncha mana shumka qilib chiroyli qilib qo'yilgan. Xo'p, mana salon. Narxi nech pul aka? 2000 ni ozgina o'tib beraman. 2000 kami bor. Ozgina o'tib beriladi. Variant bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Farg'ona Quvani mashinasi. Quvani mashinasi. Bermaganimiz qancha bo'ldi naqdga? Yo'q, o'zimiz yurgan mashina ekan. Ha, o'zingiz minib yurgan. Dedi shu Quvani mashinasi. Lekin tugagan, sotib olyapti. Sotilyapti. Bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p. Dokument behijon. Ha, dokument. Tushib beriladi, xudo xolasa. Telefon raqamingiz 90. 91lik. 692 285 85 85 bozoringizni bersin akam, telefon qilishadi. Aka, bu dehqonchilikmi sizga? Tirishchilikmi, dehqonchilikmi? Tirishchilik. Yili 2000-yillar. Zavodskiy diskka balon, kiraskasi qanaqa? Pulni bo'lganmi? Butunmi mashina, kaltaga yo'qmi? Bo'lorani. Ozi ko'ramiz-da bir qator. Motorlari yaxshimi? Motorlari yaxshi. Motorlari yaxshi. Xo'p, akkumulyator holati. Balonlarni ko'rsatdik. Xo'p, Spark Rul ichlari mana linoleum polik bar chexol salon mana 700 ming yuribdi magnitofon. Kalonka Pioneer kalonkalar bor. Bagajni ochaylik aka.
kalon kala qilib qo'yilgan choklari. Qozonlari. Mashina bes pardos. Tepada ham mana groplari bor ekan. Pardalari bor. Narxi nech pul? Narxi 1600. 1600 kami bor. Kelishtirib beramiz aka. Variant bormi? Variant. Ha, bir ishonarli odam bo'lib qolsa. 1000 pul bo'lsa beraveramiz qolgan. Qolganini 1-2 oyga qilib beraverasiz. Bo'lmasa. Birinchi bozor bu yo o'tgan bozor baho qilishdimi? Qancha qilishdi siri bo'lmasa? O'tgan bozor avtomashinani 1350 naqdga qilishdi. Qo'shilsa beramiz a? Bo'lmasa. Telefon raqamingiz? 94lik. 94lik? 497. 497? 67. 67-65. Qayerda mashinasi hozirda bu? Avtomashinalarni yangi Qo'rg'ondagi telefon qilasizlar. Az obunachilar 97 yılda ishlab chiqarilgan stanlov rangda navbatdagi tekoyimiz ko'rib turibsizlar. Hozir ma'lumotlarni beraman. Balonlari yaxshi holatda. Kiraskasi qanaqa buni aka? Polni sachilgan. Bitta balon yangi. To'rtta yangi balon. Butunmi aka mashina? Motor korobka hadovlar yaxshi. Butunmi mashina old orqa? Butunmi. Yetti. 97-yil. 1600. Dehqonchilikmi sizga? 1600 dan tushib beramiz. Tushib beriladi-a. Balonlari mana holati. Karobka nechtali? 5 talimi? 5 tali karobka. Hop, 1000 pullik chexol, mashina luks 738 000 yurgan. Ko'rib turibsizlar, 5 tali garobka. Bagajni ochaylik aka. Xo'p, sumka qilib qo'yilgan mana arqalar. Shirxon, choklar, qozon. Qarasiz. Mana dekat qirozdan kirgan o'n qo'lda bor. Nu shu mashina endi mana balonlari. Aka nech pul deyapmiz buning narxini? 1600 kami bor. Kelishtirib beriladi dehqonchilik mashinasiga. Qayerda mashinasi aka bu? Yangi Qo'rg'ondagi. Yangi Qo'rg'ondagi. Variantga beramizmi bir o'ziga o'xshagan bir dehqonlar chiqib qolsa? Uzoqroq qolsa birar oyga bo'lsa. Birar oyga. Bir 1000 puli borga qolganini qilib berish beraveramiz. Bermaganimiz qancha naqdga? Realni 1300 ga bermadi. 1300 ga bermadingiz. Qo'shilsa beramiz, xudo xolisa. Bo'laveradi. Telefon raqamingiz? 4lik 94. 94lik 131. 131 66 67. 66 67 raqamlarga telefon qila olasizlar, kelishtirib beriladi. Bozoringiz bersan aka. 98-yilda ishlab chiqarilgan tikoyimiz oq rangda mana ko'rib turibsizlar. Kraskasi qanaqa aka? Kraska 20% bor. 20% bor. Qayerlarda endi chaqa chuqa atrofida? Endi atrofida, yetta betta. Sizga dehqonchilik tirichilik. O'zimiz nomimizda aka. Dehqonchilik o'z nomimizda. 98-yil motorlari yaxshi aka. Motor zo'r, g'irib yog' yedi. Moyemaydi, akkumulyator holati. Ha? Yo'q, yo'q. Mana raqamlari. Moyemaydi, xudo xolisa. Moyemaydi. Yo'q. Balonlar. Musikasini o'chiraylik.
Assalomu alaykum. Xo'p, eshik holati lilolim pullik, karobka 5 talaydir. 5 talaydir. Chexol lilolim qilib qo'yilgan rullari mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. 314 ming yurgan magnitofon bor. Patrullar chiroyli qilib qo'yilgan mana. Choklari mana. Mana arqasi. Sumkani olayam? Ya, qo'yib yuboring, bo'ldi. Bo'ldi mana, chiqib ketdim. Yo'q, shunaqa yo'q. Ha, yo'q, shart emas, opa. Ha, ochib bering arqani. Zapaskalar bor, ha? Zapaskalar bor. Mana zapaska holati. Arqalari butun ekan mana. Qozonlari. Narxi necha pul? Narxi 2200 kami bor. Kami bor. Kelishtirib beringlar, xudo xolasa. Sizga dehqonchilik bermaganimiz qancha bo'lyapti agar yaxshidan bo'lsa menda. Naqdga. 600 ga beringlar. 1600 ga bermaymiz, mashi bozorda etta menda. Qo'shilsa beramiz, xudo xolasa. Variant yo'q-a? Yo'q, variant. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz aka? 99 lik. 921. 921. 1169. Qayerda mashinasi bu? Uch ko'prikdagi telefon qilish olsin. Bozoringiz bersak. Azob obunachilar 2003 yilda ishlab chiqarilgan toza. Amaka, sizga bu tirichilikmi yo dehqonchilikmi? O'zingizni mashinasi, o'zingizni nomingizda. 70 ming kilometr yuribdi. Endi atiga 2003 yilda ishlab chiqarilgan kraskalari toza. Hali motor ochilmagan. Balonlari yumshoq qilib qo'yilgan mana. Yangi yumshoq balon. Xo'p, ichlari ko'rinayotgan bo'lsa. Yana tozasidan so'ragan obunachilarimizga. Xo'p. Mashina Namangandikimi? Eshik holati polik, ichlari mana chiroyli. Paretga qilib qo'yilgan 70 ming kilometr yuribdi endi mana. Xo'p, 5 tali karobka. Mana ko'rinayotgan bo'lsa. Atiga 70 ming yuribdi. Zavodskiy pechat. Ko'rinayotgan bo'lsa. Motor holati mana. Shunga. Akkumulyator holati. 2003 yilda ishlab chiqarilgan. Nu oldida nuqsoni yo'q. Chotki holatda. Yog'larigacha almashtirib qo'yilibdi. Balonlar yumshoq qo'yilgan. Xo'p. Arqa salon mana ko'rib turibsizlar. Salon qismi. Stogalarigacha chotki. Mana. Zavodskiy pechat. Bagajni ochib bering, amaki bir ko'rsatib bering. Zapaskalari bor ekan, ha? Zapaskalari turibdi. Qozonlari mana chotki holatda. Zavodskiy kraska tegmagan. Choklari. Oh, yopilishini qarang buni. Amaki, bu
Podvalda saklanganmi bu? Nimani? Mashina. Tomda saklangan. Tomda? Meni yurganmi, o'zim meni yurganmi, o'zim mashinam. O'z yurgan ekanda. Ha? Narxi nech pul? 4.5 ga kelib beramiz. 4.5 kami bor. Baho berishgandir, bozorga solgandirsiz. Nimani? Mashinani. Yo, endi so'rayapman. Ha, birinchi bozor a? 4.5 kami bor. 4ni pastida bitadimi yo atrofimmi? Siz olasizmisiz? Obunachilar bor-da. Ha. Gaplashaveramiz. Telefon qilishamiz. Ha, qilishamiz. Variantchi. Variantga yo'q, naqdga sotamiz. Ishtiriga. Telefon raqamingiz. 93-lik. 495-00-29. 495-00-29 a? Telefon qila olasizlar. Bozoringizga bersin.